و نهایت. سنو سنی یخش شغلندرده. من سنو کنو اولدردم، سنی هم اولدرگانی کلدم. بالا جانم، Snoke'ni men yaratganman. Men miyengda yangragan tovushlarning ayza o'ziman. Birinchi silsila boshlanishi edi xolos. Senga ko'p narsa beraman. Lekin avval sen o'lasan. Men allaqachon o'lganman. Yovuz kuchlar cheksiz imkoniyatlar beradi. Ularni aksariyatiga insonni aqli yetmaydi. Menga nima bera olasan? Xo'sh. Butun dunyoni. Yangi saltanatni. So'nggi silsila quvvati tez orada tayyor bo'ladi. Aytganimni qilsang, hammasi seniki bo'ladi. Qizaloqni o'ltir. Jedaylarni yakson qilib, bobong Vader erisha olmagan martabaga erish. Sen yangi imperator sifatida galaktika hukmdori bo'lasan. Ammo ehtiyot bo'l. Qizaloq sen o'ylagan odam emas. Kim o'?